Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi kunimizda demak 3-chi ma'ruzamiz meva va rezervuar meva o'simliklarining o'sish, rivojlanish fazalari va hosil berish qonuniyatlari. Ushbu ma'ruzani yoritishda quyidagi rejalarga tayanamiz. Birinchi rejamiz meva va rezervuar meva o'simliklarining o'sishi va rivojlanishi haqidagi ta'limot. İkinci rejamiz meyve o'simliklarining individual rivojlanishi. Üçüncü rejamiz payvand qilingan meyve o'simliklari ve to'rtinchi rejamiz payvand qilinmagan meyve o'simliklari hamda oxirgi 5-chi rejamiz o'simliklarning siklik qarish ve yosharish nazariyasi. Barchamizga ma'lumki, mevachilik bugungi kunimizda eng dolzarb muammolardan, ya'ni bugungi kunimizda aholimizni asosiy oziq-ovqati bo'lgan mahsulotlardan biri sifatida qaralishi mumkin. Michurin o'zini bir necha yillik tadqiqotlarda shu narsani aniqlaganki, mevalar asosan o'zini unib chiqqandan tortib, demak, hayotining oxirigacha bir qancha sikllarni bosib o'tadi va albatta o'simlik qanday tuproq iqlim sharoitida yoki qanday sharoitda o'sishdan qat'iy nazar hayotining keyingi davomiyligini va albatta shunday tuproq iqlim sharoitiga, demak, talabchanligini yo'qotmaydi. Mevalarimiz asosan o'sishi hamda rivojlanishi davrida ikki xil, ya'ni filogenez hamda ontogenez davrlarini o'taydi. Va bu albatta filogenez hamda ontogenez davrlarini o'tashda bir-biriga uyg'unlashishi shundan iborat bo'ladiki, ular ikki filogenez hamda ontogenez davri bir-birini takrorlaydi. Ya'ni bu nima degani? Filogenez degani bu mazkur tur yoki avlod paydo bo'lgandan boshlab keyingi tarixiy rivojlanish prosesidan iborat bo'lar ekan. Ontogenez davri deganda o'simlik paydo bo'lgandan boshlab hayotining oxirigacha organizmda sodir bo'ladigan morfologik, fiziologik va biokimyoviy o'zgarishlarning genetik, irsiy jihatdan shartlangan yig'indisidir. Asosan mevalar o'zini filogeneziga e'tibor beradigan bo'lsak, bu aynan shu bir turni paydo bo'lgandan boshlab mashu davrigacha, demak, har xil rivojlanish fazalarini yoki bo'lmasa rivojlanish davrlarini o'tab mashu joygacha kelgan. Ya'ni buni umri aytaylik 300 yil, 400 yil yoki 500 yilni tashkil etishi mumkin. Ya'ni shu davrda, demak, u o'zini rivojlanish fazalarini o'tab kelganligi bu albatta iqlim sharoitiga bog'liq qoldi. Ayrim morfologik, biologik yoki xo'jalik jihatdan belgilarini oz yoki bo'lmasa ko'p miqdorda o'zgargan bo'lishi mumkin. Ammo lekin ontogenez undan jinsi farqli ravishda bir urug'ni yoki bir o'simlikni unib chiqqandan tortib uni qurib qolgacha bo'lgan davrda, ya'ni bir vegetatsiya davrini o'z ichiga olib, bu davrda, demak, bir qancha fenologik fazalar bo'lishi mumkin. Ya'ni unib chiqish, chimbak chiqarish uni va hokazo, ya'ni uni rivojlanishlar va hattoki, demak, uni hosil berish va hattoki urug'lashgacha bo'lgan davrni o'z ichiga olishi mumkin bo'lar ekan. Meva o'simliklarining individual rivojlanish davri. Bu albatta qisqa qilib biz uni ontogenez davri deb ataymiz va ushbu ontogenez davri yuqorida ta'kidlaganimizdek o'sish, rivojlanish hamda qarish davrlarini o'z ichiga oladi. Barchaga ma'lumki, o'sish bu albatta o'simlikda ayrim elementlarning yangitdan hosil bo'lish prosesi bo'lib, bunda yangi hujayralar, organlar hamda boshqalar hosil bo'ladi va hajmi hamda miqdori jihatdan o'zgarib borar ekan. Bu albatta o'simlikda, demak, o'sishi ko'p jihatdan tuproq iqlim sharoitiga hamda qo'llanilgan agrotexnik tadbirlarga nihoyatda katta bog'liqdir. Chunki aynan bir o'simlik yaxshi o'sib rivojlanishi uchun albatta unga suv, oziqa hamda, demak, aynan shu o'simlik, demak, o'zi xohlagan muhitni yaratib bera olish bu juda katta talab qilinadigan natijalardan biridir. Va keyingisi rivojlanish. Bunda albatta bilamizki, o'simliklarni rivojlanishi, demak, ularda vegetativ, generativ hamda reproduktiv organlarni, demak, mustahkamlanishi bu rivojlanishga misol bo'lishi mumkin. Bu qanday? Ya'ni bunda asosan sperma hamda hujayra
hücrelerin koşuluşu, yani zigota hasıl buluşudan başlayıp, demek ki onlarda tayyor meyve hasılı haliye ki güçe bugün davrıdır, biz rojlanış davrıya koşuşumuz mümkün. Çünkü rojlanış davrıda aynı o reproduktif oladı mı, generatif mi, vegetatif origin mi, bu albatta sıfat cihatından özgürlendi. Yani aynı bir nav, misal oladığımız için şu navge has türge, ya ki mesela navge has renge kirişini biz albatta rojlanışke kiritişimiz mümkün bularken. Keyingi o'rinda qarish. Bu barchaga ma'lumki, o'simlikda demek barcha funksiyalarini susayib borishi. Ya'ni bunda asosan bilamizki, o'simliklarda tinimsiz ravishda har xil hujayralar uyg'onib boradi va shunga muvofiq ravishda ba'zi hujayralar o'lib boradi. Ya'ni bu qarish davrida tirilib, yangitdan tirilayotgan hujayralar o'layotgan hujayralar, ya'ni nobud bo'layotgan hujayralarni o'rnini qoplay olmaydi. Va shu tariqa, demak, daraxtlarimiz yoki bo'lmasa mevalarimiz o'sishdan to'xtaydi va albatta bu endi qarish prosesiga qarab ketishga majbur bo'lar ekan. Meva o'simliklari kelib chiqishiga ko'ra 3 guruhga bo'lish mumkin. Ya'ni urug' ko'chatlar, paymatlangan ko'chatlar hamda vegetativ yo'l bilan ko'paytiriladigan ko'chatlar. Xo'p, urug' ko'chatlar to'xtaladigan bo'lsak, bilamizki, asosan bizda ko'chatlar urug'dan hamda vegetativ yo'l bilan ko'paytiriladi. Urug'dan ikkita maqsad, ya'ni payvandlik uchun yoki bo'lmasa ikki yoki undan ortiq navlarni sun'iy chaqirish yo'li bilan yangi nav yaratish uchun albatta mana shunday urug' ko'chatlar olinadi. Endi vegetativ yo'l bilan olinishini gapiradigan bo'lsak, bunda asosan qalamchi yoki bo'lmasa kurtay payvand yoki bo'lmasa parhish qilish yo'li bilan demak ko'chatlar ko'paytirilishi mumkin. Bu ikkosining farqini sizlarga aytadigan bo'lsak, biz urug' ekkanimizda demak bitta tut aytaylik mevadan olingan urug' bo'lishiga qaramasdan uni ekkanimizda undan har xil rivojlanish sikliga ega bo'lgan o'simliklar chiqadi. Nima uchun? Chunki bilamizki, urug'idan ekkanimizda, demak, u unum chiqish chog'ida o'zidan oldingi ajdodlarini, xususiyatlarini o'zidan namoyon qiladi. Bir xil ko'chat olinmaydi. Biz undan aytaylik, shu har xil o'sish kuchiga ega bo'lgan, har xil funksional kuchiga ega bo'lgan ko'chatlardan biz yakatanlar yo'li bilan, demak, o'zimizni iqlim sharoitimizga mos hamda xo'jalik belgilari bizni qoniqtira oladigan belgilarni qarab, biz ularni ichidan, demak, o'zimizga kerak bo'lgan ko'chatlarni tanlab olishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi vegetativ yo'l bilan ko'paytirganimizda esa, demak, u qaysi ona shoxdan olingan bo'lsa, aynan shu ona shoxda, demak, o'zida aks etadi va bu albatta fanda klon deb ataladi. Michurin meva o'simliklari urug' ko'chatlarining yoshini 4 ta davrga bo'lgan. Birinchisi embrionlik davri. Xo'p, bu davr nima degani? Asosan, demak, gul chaynalishi, ya'ni sperma bilan demak tuxum hujayralarining qo'shilishi, ya'ni zigota hosil bo'lishdan boshlab, demak, birinchi chimbar ya'ni chimbar chiqarguncha bo'lgan davrni biz embrionlik davr deb ataymiz. İkincisi yoshlik. Yunil davri. Xo'p, bu davrda biz demak chimbar chiqqandan tortib, demak 3-5 yil davomida hosilga kirguncha bo'lgan davrni biz demak yoshlik yoki bo'lmasa yunil davr deb atashimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, yoshlik davridan keyin, ya'ni 3-5 yil hosildan keyingi bo'lgan davr bu mahsuldor davr hisoblanadi. Va mahsuldor davrda aynan bir meva navi demak o'zini hosili bilan, ya'ni eng yuqori hosil potensialini o'zidan namoyon qiladi. Aytaylik, bugungi kunimizda o'rta hisob oladigan bo'lsak, bu davr demak 10 yildan 35 yilgacha borishi mumkin. Bu albatta navlarga bog'liq qoldi. Va albatta mahsuldorlik davridan keyin o'z-o'zidan qurish davriga kiradi va qurish davrida demak o'simlik sekin-astalik bilan o'zini hosildorlik yoki bo'lmasa o'zining shaklini sekin-astalik bilan yo'qotib borar ekan va xo'jalik jihatdan ahamiyatga ega bo'lmagan holga kelib qolishni biz uni qarish davri deb yoki bo'lmasa qurish davri deb atashimiz mumkin. Va bu davrda albatta hosildorlik keskin ravishda kamayadi va bu davrda ko'proq qarish davrida qaytar hamda qaytmas davr deb ham atashimiz mumkin. Ya'ni qarish bilasizlarki, o'simliklarda qaytmas yoki bo'lmasa qisman qaytar bo'lishi mumkin. Xo'p, bu nima degani? Asosan biz o'simliklarda
Kısmen kayıtlar payette biz onlarda karı şoklarını yani 8-10 yaşa kirgen şoklarını kesip onun önüne 3-4 yaşlı şoklarını kaldırışımız bu albatta kısmen kayıtlar davrı sonundadır. Lekin biz bu davrda onlarda yaşartırış numasını kullanmayacağım olsak çorasını körmediğim olsak bu en kısmen kayıtlar emas ondan kayıtmaz davrıya kirip kalışı mümkün olarken ve bunda albatta usullerimiz tezgine karışı ve onlarda albatta kurup kalışı köprak uzatırlardı. Payvan kılıngan miyvali usullikler. Asosan bizi tuprak ıklam şaraitimizde diğerlik payvan kılıngan usullikler ikilerde miyvali usullikler ve albatta bunlarda bizi tuprak ıklam şaraitimizde köprak kürtte payvan en köp tarqalıgan payvan kılış usullerden biri hisoblanadi. Meyvachilikda ko'zga yaqqol tashlanadigan qimmatli biologik xususiyatiga va xo'jalik jihatidan yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lgan hamda vegetativ usulda ko'paytirilgan meva va rezervuar meva o'simliklariga bilamizki biz nav deb ataymiz. Va albatta nav o'zini ham xo'jalik jihatidan ham demak oqlashi mumkin bo'lar ekan. Bitta individ, bitta novda yoki ko'pdagidan vegetativ yo'l bilan ko'paytirilgan mevali o'simliklar nav kloni deb ataladi. Asosan biz bugungi kunimizda pakana yoki yarim pakana navlarimizni ko'paytirgan holda bugungi kunimizda intensiv mevachilikka katta urg'u beryapmiz va bunda asosan bugungi kunimizda eng keng tarqalgan usullardan biri bu albatta klon payvand tayyorlari yoki bo'lmasa klon individlar deyiladi. Ya'ni bir o'simlikdan demak qalamchi yo'li bilan ko'chirib olishimiz va bir joy ekishimiz bu albatta klon individ. Agarda biz uni bir nechta shoxlardan o'zimizga namuna sifatida olishimiz bu albatta klon individni keyingi bosqichlarini deb atashimiz mumkin bo'lar ekan. Asosan bugungi kunimizda mevalarimizni demak yakana pakana payvand tayyorlarda o'stirishimiz ko'p kuzatilmoqda, lekin bir narsa qonuniyat borki erta hosilga kirgan mevalarimiz albatta erta qariydi va kech mevaga kirgan mevalarimiz albatta umri ertaki meva kirganga qaraganda birozgina uzun bo'lishi bu albatta qonuniyatdir. Boshlang'ich urug' kuzatuvlar bilan klon individlari biologik jihatdan bir-biriga o'xshash bo'ladi va bir-biridan farq qiladi. Asosan bilamizki biz urug'dan ekkanimizda, demak kuzatuvlarimiz unib chiqqandan keyin ma'lum vaqtgacha, demak yoshlik davrlarida o'zidan oldingi ajdodlarini xususiyatlarini o'zidan namoyon qiladi deb aytdik. Va albatta vegetativ yo'l bilan, ya'ni qancha yo'li bilan, demak ko'paytirilgan kuzatuvlarimizda ham xuddi shunday xususiyat bo'lishi mumkin. Va bu albatta iqlim sharoitiga bog'liq holda va shu bilan birga demak daraxtlarimiz yoki bo'lmasa mevalarimizni xususiy yoshiga yoki bo'lmasa umumiy yoshiga bog'liq holda uni kechish jarayoni tez yoki bo'lmasa uzoqroq bo'lishi mumkin bo'lar ekan. Payvand qilinadigan mevali o'simliklar ildiz bosqichidan, qalamchasidan va parhish qilish yo'li bilan ko'paytirilgan o'simliklar payvand qilingan o'simliklarga kiradi deyapti. Asosan bilamizki, bugungi kunimizda shu qalamchasidan yoki bo'lmasa parhish qilish yo'li bilan yoki bo'lmasa va hokazo yo'llar bilan yoki bo'lmasa kurtak payvand bilan demak payvand qilinganlar demak bugungi kunimizda eng ko'p uchrayotgan usullardan biri hisoblanadi. Bunday o'simliklarda tinim holatidagi kurtaklar uzoq saqlanadi. Zararlangan shox shabbalarining novdalari tez tiklanadi. Ildizlari oson bachiklaydi va ular ko'pincha butak shaklida o'stiriladi. Asosan bilamizki biz urug'larni ekkandan keyin albatta ulardan biz payvand tag olamiz, payvand olamiz va shu payvand tagimizdan keyin ularga payvand uz qo'ndirganimizda ham lekin albatta uni ildiz bo'g'izdan pasi albatta urug'dan chiqqan uchun o'zidan oldingi ajdodlarini xususiyatini saqlagan holda demak shu ildizlarni bo'g'izda ham demak yashirin yoki bo'lmasa rivojlangan kurtaklarda bo'lishi mumkin bo'lar ekan. Shu kurtaklar demak asosan o'zidan yovvoyi shaklda xususiyatlarini saqlasa-da, lekin vaqt o'tishi bilan, ya'ni u ko'karib, unib chiqqandan keyin sekin astalik bilan badaniy shakliga o'tishi mumkin bo'lar ekan. O'simliklarning siklik qarish va yosharish nazariyasi.
Kirenki o'simliklar va ularning ayrim qismlarini umumiy hamda xususiy yoshga bo'lgan. Xo'p, o'simlikning xususiy yoshi degan nima degani? Asosan bilamizki, biz urug'dan yoki bo'lmasa aytaylik uni parxish qilish yo'li bilan yoki bo'lmasa qanchasidan, demak, ekkanimizda u ko'karib chiqqandan tortib bugun kungacha bo'lgan davri ular uni demak xususiy yosh deyiladi. Aytaylik u 1 yil bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa 10 yil bo'lishi mumkin. Lekin o'simlikning umumiy yoshi deganda bu albatta endi shu o'simlik demak paydo bo'lgandan beri, ya'ni u 100 yil, 200 yil yoki bo'lmasa 300 yildan beri demak u kutay payman sifatida yoki bo'lmasa boshqa bir yo'llar bilan demak sekin asalik bilan o'tib kelayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu demak tur paydo bo'lgandan tortib bugun kungacha bo'lgan davr uning uchun demak umumiy yosh hisoblanar ekan. Kirenki o'simliklarning o'sish tezligi va kuchini taqqoslash maqsadida ularni boshlang'ich va mavjud potensiallarga bo'lgan. Demak, boshlang'ich potensial o'simliklarning o'rtacha umr ko'rishi. Asosan bilamizki, bugungi kunimizda demak, kuchli o'suvchilar aytaylik 60 yoshda, hattoki 80 yoshgacha boradigan bo'lsa, demak, bugungi kunda kuchsiz o'suvchilar yoki bo'lmasa vegetativ yo'l bilan ko'paytirilgan o'simliklar yoshi demak unga qaraganda ancha kamligini ko'rishimiz mumkin. Mavjud potensial boshlang'ich potensial bilan shu o'simliklarning ma'lum qism shoxi, bargi tomonidan foydalanilgan qismi orasidagi farq. Asosan o'simliklar bir ona o'simlikdan kurtay payvand qilingandan keyin aynan shu ona o'simlikni shaklini, xususiyatini o'zlar namoyon qilish kerak. Faqatgina unga qulay sharoit bo'lsa, ya'ni uni agrotexnikasi yoki bo'lmasa vaqtida o'g'itlashi, vaqtida sug'orishi yoki bo'lmasa aynan shu ob-havo sharoiti ham uni, demak, qoniqtirgan darajada uradigan bo'lsa, albatta u shuni o'z aks ettirishi mumkin. Lekin ayrim noqulay sharoitlar yuzaga kelganda, albatta shu kurtay olingan o'simlikni yoki bo'lmasa mevani, mevali daraxti o'zida shaklini namoyon qila olmay qolishi mumkin bo'lar ekan. Va bu betay farq ham ana shunday narsaga qaratilgan. Bugungi ma'ruzamiz mana shulardan iborat bo'ladi. Hurmatli talabalar, agarda shu ma'ruza bo'yicha kimda qanday fikrlar yoki savollar tug'iladigan bo'lsa, albatta slaytimiz boshida telefon nomerlarimizni va shu bilan birga emaillarimizni keltirganmiz va ana shunda bemalol sizlar bilan savol javob qilishimiz mumkin bo'lar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.